Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Kamina Islomjon o'rtoqlar. Mana bugun Farg'ona mashina bozoriga yetib keldik. Xudo xohlasa sizlarga nechta mashina bo'lishidan qat'iy nazar, ya'ni pultopar mashinalar, gruzovoy mashinalar nechta bo'lishidan qat'iy nazar, hamma-hammasini videoga olamiz, ya'ni syomka qilamiz, xudo xohlasa. Sizlar so'ragan mashinalarni ham syomka qilamiz. Albatta, like tugmalarini bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab tursalaring. Bundan ham zo'r videolarni sizlarga ko'rsatamiz. Do'stlar, Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi. 3-chi pozitsiya tepada refrigerator xalidenligi bor do'stlar. Balon holatlari, metallari bor. 33 litrlik maka bu? Yo, zavod suv propan motor. Ha, zavod. I zavodskoy propan. U tarafida ekan, xo'p, ha? Zavodskoy propan ekan do'stlar. Metanga ham yuryapti, metani bor. Qancha yurgan? Qancha yurmagan, to'g'ri, qarang, qalin. 2013 dedingizmi? Ha, 2013 yil ekan. Kraskasi qanaqa buni ekan? Kraskasi oldida kosmetika bor bu. Oldida kosmetika bor, udar bo'lmagan. Bo'lmagan, zarb yo'q. Beş bin euro. Ha, pul tiyem var. Pul tiyem var. Signal cihazı var. Ondan dışarı. Zapaske balonu var mı ki? Var içinde. Var. Zapaske balonlar var eken dostlar. Yok. Skordan çıkarayım. Sap gitmezsin hakkı karar. Bunlar zamoğuyla kulübüyorlar. Ha, zamoğu kalitten düşerdim. Kalitten kulübüyorlar. Sekret ne? O ikide zapaske balonu tepede hala dendiği var. İşleydi de hala dendiği. Uzunligi 280. Qancha? 175 min yurgan narxi qancha endi buni aka? Narxini 15 mingga yapib tushirib beraman. 15 ming kami bor. Mashina bo'lsa barterga bora bu ham, ha? Mashinasi bo'lsa barterga kelishtirib beradi. Narx pul bo'lsa juda yaxshi. Ancha kamaytirib berasan narx pul bo'lsa aka. Xo'p, balon holatlari yaxshi. Telefon nomer bunga aytib aytasiz endi. 90lik. 633 93 06. Xo'p, salon holatlarini bir-bir ko'ramiz do'stlar. Salon holatlari Kia Bongo 1 tonnaligi. Elektr paketlar bu yerda joy bor, kolonkachasi, ya'ni chixoli, linumi, o'zini radnoy do'stlar. Bu yerda roldirga qildigan joy yo'q. 6 karatka. Bu Kia Bongo mu bu? Uzunidan ekanda bu, ha? Orqada joy yo'q, uzun bo'ladi-yu. Xo'p do'stlar, 6 karatka deyapti. Ya'ni 6 bosqichli mexanik korobka. O'rtada bari bor. Abagresidina bakoylar qizidi, kondisioner pechkalari bor, magnitofoni. Undan tashqari mana bu yerda ko'ryapsizlar, tepadagi xalodilnikni shu yerdan boshqarib regulyatorga qilib ketsangiz bo'ladi. Joylari mana kengina, ikkita kishaqda bir kishi bu yoqda shopir bilan 3 kishi bemalol ketsangiz bo'ladi. Mana bu yerlarda aerobayki bor do'stlar. Mana tepa holatlar, ya'ni tom holatlari. Qiziqqan kelamiz bo'lsa, mana sizlarga Kia Bongo avtomobili 1 tonnaligi zavodskoy propan. Do'stlar, o'zi zavodskoy propan bo'lib chiqqan, propan to'p tashab metan qo'yib qo'yishgan ekan mana. Ikkita uyog'iga bu yog'iga metan balon o'rnatishgan ekan. Men o'ylabmanki, propani ham bor deb o'ylabman. Buni holatlar. Do'stlar, Hyundai Portier avtomobili 2008-yil. Yurgani qancha buni? 550 min yurgan do'stlar. Holatlari mana shu holatda. Narx qancha endi buni? Narx qancha aka buni? 11,5 ming kami bor. Nechinchi yildi? 2008. 2008 11,5 ming. 126 talikmi? 126 talik elektr paketlari bor. Rolni bu yerda regulyatorga qilib kelsa bo'ladi. 557 min yurgan. Pollik, linum, chixoli radnoy. Abagresidina bakoylar qizidi, magnitofoni bor, kondisioner pechkalari bor do'stlar. Mana yonlari ham, ya'ni shopir taraflari bu yerda bari bor do'stlar, orqada joyi ham bor. Rol holatlari 5 bosqichli mexanik korobka do'stlar. Mana balon holatlari. 11,5 ming kami bor, barterga bor ekan do'stlar, ya'ni barter qissalari ham bo'ladi ekan. Kalit tushadi, mana bu yerda ko'ryapsizlar, kalit tushadigan joyi ham bor. Yuk trasa yuklagan ekanmiz. Yuklangan holatda turibdi ekan. Mana ko'rinishlar. Bakimizga boshlanadi, o'zingizga.
11 yarım ming kami bor. Varianti bormi? Varianti shu barter. Barter bor xolos, ha? Telefon nomer? O'sha nomer, ha? O'sha nomer bitta. Xo'p, kraskasi qanaqa buni? Bormi kraskasi toza? Motori 126 000. 126 000. Bitta zaparovkada qancha yuryapti? Anom bilan bir kunda. 300 yuryapti. 350. Yo'q, 250, 300 yursa kerak. Xo'p. Dokumenti bor nimaga? Butkaga. Termiz. Termiz ekan do'stlar. Balonlar yaxshi, zapaska baloni bor-a? Balonlar bor. Mashina qayerda ko'zi? Farg'ona. Farg'ona keyin ularga gaplashsa bo'lar ekan, ha? Elchi buni. Do'stlar, 2014 yil Hyundai Porter avtomobili, dubel kabinali, ya'ni 4 eshikli. Qancha yurgan aka bu? 230 ming yurgan narxi? 13,5 ming kami bor. Bozor qiga yo'q, o'zi hozir chiqdilaring. 13,5 ming kami bor. Variantlar bormi? Variant yo'q. Naqd puliga. Mashinasi bo'lsa, barterga kelishtirasizlar. Hop, telefon nomeringiz? 91 lik 674 81 72. Kraskasi bormi aka? Yo'q. Kraskasi yo'q. 126 000 yo 33 000. 33 000 ekan do'stlar. Super salon konditsioneri bor. Kraskasi bormi buni? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Tentga ruxsati? Hamma yo'q bor. Hamma yo'q bor. Tenti ham bormi aka? Tenti ham bor. Tenti ham bor. Rox. Do'stlar, rox holatlarini ko'ryapsizlar. Multi rollar qo'yib qo'ygan ekamiz. Xo'p. Rolni bu yerdan egilib qo'ysa bo'ladi, bakoylar yig'ishtiriladi avtomatik, knopkalari bor. Avagresdina, undan tashqari mana ko'ryapsizlar, bakoy ham qizit ekan. Va magnitofonlari bor. Konditsioner pechkalari bor, 6 bosqichli mexanik korobka o'rtada. Bari bor. Sidinlar, endi sidin avagresdina deb aytib kutyapmiz. Xo'p, poli tashalgan. Lennon chixoli o'zini radnoy do'stlar. Eshik ochilganda bu yerda chirog'ini ko'ryapsizlar. 6 korobka. Ya'ni chirog'i yonadi. 2 kişi bu yoqda ketadi, 2 kişi, 1 kişi bu yoqda, 3 kişi orqada dokumentalni. Mana shunaqa bo'lsa kerak. Hozir orqasidan ko'rsatamiz orqa holatlari. Do'stlar, orqa holatlari. Lennon qilingan polni, zavodskoy. Chexol tashalgan. Sidinalar ko'ryapsizlar, bemalol. Kengina. Ish rasa qishloq bo'lib qolganda, bu dehqon bo'lib qolgan o'zi. Dehqonchilikmi bu aka? Yo, tirichilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik. O'zingiz minib yurgan mashina, ha? O'zingiz minib yurgan mashina ekan do'stlar. Zapaska balon bormi aka? Bor. Zapaska baloni bor. Balonlar yaxshi. Bitta zaparovkada qancha yuryapti aka? 250. 90 mingga zaparovka bo'lar ekan do'stlar, 250 yurar ekan. 1 tonnaligi. 133 talik. Mana holatlari. Mashina qayerdiki aka? Farg'onaniki. Shu yerda dokument bitadi. O'zingiz nomingizda. Generalniga ham gaplashsa bo'ladi, ha? Xo'p, do'stlar, generalniga ham gaplashsa bo'ladi ekan. Udar bo'lmaganmi aka? Udar bo'lmagan, radnoy kraska deyapsiz. Petnolar bor ekan, ha? Ha, kontenerda kelingan bu. Ha, kontenerda kelingan. O'zingiz qishloqda mingansiz, to'g'rimi? Xo'p, ozgina chizilgan joylari bor, do'stlar. Mana ko'rinishlari. Xo'p, bozoringiz bersin. Xo'p, do'stlar, 2009 yil Kia Bongo avtomobili yurgani 241 ming yurgan. Rol holatlarini ko'ryapsizlar. Bu yerda rol regulyatorlardan joyi yo'q. Kojinni, Lennon, Pollik, Zavodskoy do'stlar, o'rtada bari bor. Sidralar qizidimi aka? Sidralar qizidi ekan. Yo'q, bir tomoni qizidi. Ha, o'sha sidra qizidi, ha? Qizmaydimi sidralar? Yo'q, qizmaydi. Hech qayerda qizmaydi. Bakoylar ham ishlamaydi, ha? Yo'q. Xo'p, ko'rsatmadi o'sha yetib. Konditsioner bormi? Konditsioner yo'q. Xalodendik. Xalodendigi bor, pechkasi bor do'stlar, magnitofoni. Xalodendni o'zidan boshqarib ketsangiz bo'ladi. O'rtada bari bor, orqada joy bor. 3 kishi bemalol ketsa bo'ladi. Narx qancha buni aka? 11200. Elektr paketlari bor. Kami bor. Variantlari bormi? Varianti yo'q. Mashinasi bo'lsa barterga? Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 99. 99 lik 362. 362. 62 53. 62 53. Xo'p, balon holatlari do'stlar, yaxshi. Nechili bu? 33 talikmi aka? 26. 26 talikka metan qo'yilgan. Bitta zaparovkada qancha yuryapti? Zaparovkada 250 yuradi. 250 yuradi, tepada refrijeratori bor. Ya'ni konditsioner ishlaydi, ha? Bor, bor. Xalodendigi bor ekan do'stlar, ishlaydi ekan.
Akümülyatör bu yolda. Arka balonları yaxşı. Zapaska balon yok mu? Yok yok. Zapaska balonu yok dostlar. Orkada haladenliği var. Ye, ne yapasın çıkıp kaptı? Akkoyansı. Akkoyansı da yeçi. Yeçi balıngan, satılı dağın pette, at çıkılgan ha. Konuşlar var aşağı kolatta. Kraskas kanak mı ne ki? Kraskas toz. Kraskas toz. Rulma gen ha? Ortaça aleyh sarf harcayeti yok. Ortaça sarf harcayeti yok iken dostlar. Görünüşler bana şu halatta. Kia Bongo avtomobili bir tonla ilgi tepede hala denliği var. General ne geplasa buladı mı? General ne geplasa buladı ki. Tümeni farola var. Hop. Pazarlayın biz ne ki? Hop 2007 yıl Hyundai Porter avtomobili dostlar. Yürgen kaç mı ne ki? 170 bin yürgen. Dubel kabinleri yakın dostlar. Tenti ruhsatı var mı? Sterex. Tenti ruhsatı var mı? Tenti var mı? Tenti yok. Balonları yenge yakın tenti ruhsatı var. Lekin tenti yok. Motoru Sterex motor koyuluyor. Yürgen kança diz? 172 bin yürgen. Narx kança bunu? 12.5. 12.5 bin kâmi var. Varyant? Nakhti ya. Metan propan. Metan propan. Nakhti fakat. Bartarga yok ha? Bartarga öyle kuras. Bartarga öyle kuras. Yani bu arayken. Telefon numarayız? 97'lik 597 22.06. Maşını özünüz namizden mi? Uzunlandı. Generalini geblese bol adak ya. Şu yerdeki mi maşını farlanan? Şu yerde bir tane adak mıydı? Yok. Hop. Rolda bir darak ilk yakısı bol adı. Polilik, linum, taşlergen. Çikolla kadalgen. 5 baskı mekanik arabke. Bak oylar kızıydı. Kendisinin piçkeleri boğar dostlar. Maytofonu boğar. Çikolla kudesi de cüda çıralı halatı tırptı. Halatları yakşı. Burada joy var, toto aynakta, mana shu yerdan ko'tarib pastga tushirsa bo'ladi. Bloklash sistemasi. Bakovoyni bu yerdan yopsangiz, ya'ni issiz, bakovoy o'z avtomatik yopiladi. Ya'ni qulplanadi. Xo'p, orqa holatlari. Orqada ham chexollar qilingan, ya'ni chiroyli qilib chexollar qadalgan ekan, pollik linumlar qilingan. Zavodskiy holatda turibdi bular do'stlar, chunki linum zavodskiy shunaqa chiqadi. Mana ko'ryapsizlar-ku. Lekin mana u chexolda taqilgan, yangi. Kraskas qanaqa ekan buni? Kraskasi yo'q. Yo'q, ha kraskasi. Ish ham mumkin bo'lmadi, ko'tarib turdi. Balon holatlari. Zapaska balon bor dedingiz-a? Yo'q, zapaska balon. Zapaska balonlari yo'q, do'stlar. Qaramasa kichik aka. Mana ko'rdi. Balon sishab edi. Eshik holatlari do'stlar, eshik mana eshik ochilganda chiroqi bor. Yani nur qaytaradi do'kon. Orqada kelib turgan mashina, shuni ko'rib, stop degan ishlaydi, boshqa narsalarga ham ishlaydi. Yonganini ko'rib, ya'ni eshik ochilganini sezishi ham mumkin. Kraskasi yo'q deyapti, yana bir ko'rsatib oladi deyapti. Mana sizlarga Hyundai Porter avtomobili Starex motor qo'yilgani, undan tashqari yana nimalarga ruxsat bor. Tentga ruxsat bor, lekin tenti yo'q. Dostlar, Kia Bongo avtomobili 2016 yıl. Zavodskiy propan 1 tonnalik ekan, tentga ruxsati bor. Qancha yurgan? Ha? Qancha yurgan? Yurgani 500 ming. 500 ming yurgan narxi? Kraskasi toza. Kraskasi toza narxi qancha? 16 ming. Bo'lib berish partiyaga. Kelishsa bo'ladi. Xo'p, telefon nomeringiz? 99 lik? 997 997 68-60. Yoqilg'isi nima bu? Salar kam aka. Zavodskiy propan. Ha, zavodskiy propan. Ishlangan bo'lsa yo'q. Do'stlar, zavodskiy propan rolni bu yerda regulyatorga qilsa bo'ladi. Undan tashqari avagresidina bakoylar qiziydi. Ikki oy ham qiziydi ekan, rol ham qiziydi. Avagresidina. Xo'p. Ko'rinib turibdi, ya'ni konditsioner pechkalari bor, magnitofonlari bor, 5 bosqichli mexanik korpus. Kujinli, orqada joyi bor. Mana qiziqqanlar bo'lsa bemalol qo'ng'iroq qilishi mumkin. Linum chexoli o'ziniki radnoy. Voykada. Elektr paketlari bor, do'stlar. Balon holatlari. Yaxshi. Zavodskiy propan 16 ming kami bor deyapti. Barterga bor. Uzunidan ekan. Mana ichkari holatlari ikkita
Yani iki tane metan balonu bu arakan dostlar bana. Bana zavat çıkıyor para bak. Az gün etsiz ilginç olaylar var ki. Ötem şüpheydi, ötem bu tarafı. Oraya mı ne var? Şüpheydi mi? Kısma güneş bu ötte. Kına halatları dostlar. Hyundai Porter avtomobili 2012 yıl. 13 bin notu beren. 13 bin notu beren. Yürgen kaç? 200 bin. 200 bin yürgen. Metan. Metanı var. Bu 126 alih mi motor? Yok yok, 6 Porsche'li. Bu yam 6 Porsche'li Star X motor. Hop. Kraskası var mı? 40% kraskası bor ekan do'stlar. Bu ham xuddi o'sha, ya'ni variantga barterga bor. Salon holatlarini ko'ryapsizlar do'stlar. Ancha bu tikroq ekan nargilarga qilaganda. Elektr paketlari bor. Bakovoydiki, linum chixol qilingan ekan do'stlar. Bas sidirg'a rol holatlari 191 ming yurgan. Avagresitina bakovoy, magnitofoni, kondisioneri, pechkalari bor do'stlar. 6 bosqichli. Xullas holati yaxshi holatda. Qiziqqan kelamiz bo'lsa, bir-bir telefon qilib kelishlaring mumkin. Linumlari, chixollar. Bir tane var. Propanyem var ki. Dostum, ne propanyem var? Bir ton nalige. Bunda bir portere aktarım verir. Star X motor koyulgen. Zıkkan kelamız bu sebebi. Yemala. Kumurak sıralayın bu olaydı. Orka halatını yemir bir kursetemiz. Ne orka halatları? Yani kıyas şu yaptı, şunu hesabıga az gine. Kralaş poli yaptı dostlar. Bende paralar yok, çıralar bütün. 60 rakamlı da, inanılır da yürürlerdi. Bu kızıp, kızıp verirlerdi. Nargis ham sizdan mi? Yo'q. Bu mu? Setka?